tungi mehmon. U qishloq chekkasidagi kulbada jiyani bilan yashaydi. Ota-onasi o'tgan yili oldinma-keyin qazo qilishgan. Yolg'iz qolib, keng va katta hovlisi yutib yuboradigandek tuyulavergach, qo'shni ovulga tushgan singlisining 3 qizidan birini so'rab olgandi. Har holda ko'ngilga tayanchda. Singlisi sog'ingan kezlari qizini olib ketadi. 3-4 kun bag'rida saqlab, o'zi aytmishli obdon didoriga to'ygach, noiloj yana qo'yib ketadi. Har kelganda bir gapni ta'kidlashni hech qanda qilmaydi. Tezroq erperga tegsiz yaxshi bo'larmidi, opajon? Qiziq. Ota-onasi tirik paytida er haqida sira og'iz ochmasdi. Yaxshiyamki siz borsiz. Emasam qariyalarning holi ne kechardi, deya nuqul uni alqab ketardi. Endi esa u gohida singlisining aftiga sinchkov tikiladi. Nahotki baxtimni o'ylayotgan bo'lsa. Yo'q. Uning baxti bilan singlisining mutlaqo ishi yo'q. Hamma gap qizi vajidan. Shunda uning zardasi qaynaydi. Olib ketaver qizingni. Yolg'izlikdan o'lib qolmasman. Singlisi darrov sergak tortadi. Voy, nega unaqa deysiz? Baxtingizni o'ylayman-da, opajon, baxtingizni. Deya bir dunyo chuchmal gaplarni qalashtirib tashlaydi. U bundan battar g'ijinib, beixtiyor burchakdagi katta tosh oynaga ko'z tashlaydi. Ko'zgudan o'ziga alamnok tikilib turgan ayolning bo'liq va ko'rkam qomatini ilg'amaydi. Hali oq oralashga ulgurmagan quyuq, tim qora, uzun sochlarining go'zalligini ham payqamaydi. Yuzidagi xunuk chechak izlarinigina ko'radi xalos. Bu ruxsori bilan o'zini hech kim xotinlikka olmasligini ich-ichidan qayta his etadi. Singlisi esa buni bila turib, yarasiga tuz sepgani sepgan. Qizini tashlab ketishga ko'zi qiymaganidan uni biror cho'loqqami, ko'rgami tegishini juda-juda istaydi. Biroq qani o'sha cho'loq yoki ko'r Xudo deb o'sha bandaning yoqasini oqartirib, o'chog'ini yoqib o'tirmasmidi? Ayolning ko'nglidan ini ota, singil ona bo'la olmas ekanda degan alamli o'y o'tarkan ko'zguni urib sindirgisi keladi. Zo'r bazo'r o'zini bosadi. Bu qo'tir dunyoda kimga nimani ham isbotlardi? Kuchi ko'zgu yuziga ro'mol tashlab qo'yishga yetadi. Biroq jiyani uni tezda sidirib tashlaydi. Mushtek boshi bilan namunchi o'ziga aro bermasa, buttirmizak. Bugun 2-chi kundirki u yolg'iz. Odatdagidek uyqusi kelmay, anchagacha to'lg'onib yotdi. Ko'zi endigini ilingan ekan, birdan hovlida nimadir dupurlab qoldi. Chamasi kimdir devor oshib tushganday bo'ldi. Chindan-da saldan so'ng tashqi eshik tirmalanib, asta g'iqillab ochildi. U xayol bilan bo'lib, eshikni tambalashni unutganini esladi. Keyingi paytda ancha xardam xayol bo'lib qolganidan ich-ichidan g'ijindi. Hemmiro siramay o'l deya o'zini yanishga ham ulgurdi. So'ngra tullari hamisha qavatida olib yotadigan qo'sh og'iz miltiqni qo'liga olib, sapchib o'rnidan turdi. Otasidan yodgorlik bo'lib qolgan bu yaroqni hudud noziriga berib yubormaganidan ilk bor chinakamiga suyundi. Kutilmagan mehmon yaroqqa ro'baro kelishini sira o'ylamagan shikilli qorong'udan qo'rquv to'la shikasta ovoz qulog'iga chalindi.
otma, otma chamanoy. Ilohim bolalaringni ko'taray, otmagin. Tungi chiroq nuridan xira yorishgan xona o'rtasida miltiq o'qtalib turgan ayol haligacha o'rta eshigi o'rnatilmagan qorong'i dahlizga behuda tikilarkan ovoz egasini dabdurustdan tanimadi. Kimsiz? Dedi miltiqni o'sha tomonga to'g'rilab. Bu men, Qilichbekman. Qilichbek? Ayol har qancha ajablansa-da, holatini o'zgartirmadi. Yarim tunda nima qilib yuribsiz bu yerda? Qochdim, chamanoy, qochdim. Johil va nodonlar to'dasi meni do'pposlamoqchi edi, jonimni olib qochdim. Uyinga bekingani kirdim. Bekingani mening uyimdan bo'lak joy qurib qolganmidi? Iliq issiq kunlarda uying ortidagi to'qayzorda jon saqlardim. Kimsa chuqur xo'rsindi. Hozir havo salqin. To'g'risi, bu gal negadir shoshib qoldim. Ana, ortimdan quvlab kelishyapti. Chindan-da, uzoqdan eshitilayotgan qadam tovushlari dupurlab tobora yaqinlashmoqda edi. Hali zamon ular uyga bostirib kirishadigandek ayolning yuragi orqasiga tortib ketdi. Tunda yolg'iz erkak bilan ko'rishsa, nima deb o'ylashadi? Ertang qishloqda qanday bosh ko'tarib yuradi? Bu kunidan o'lgani durust emasmi keyin? Haytovur, u kutgan hol yuz bermadi. Taqibchilar darvozasi yonida to'xtashmadi, dupurlashgancha to'qayzor tomonga o'tib ketishdi. Butun diqqat e'tibori tashqarida bo'lgan ayol hanuz ko'rinish berishni istamayotgan dahlizdagi kimsani bir lahzaga unutdi. Qishloq adog'i katta yo'lgacha qalin to'qayzor. Tunda to'qayzorda birovni qidirib topish pichan g'aramidan igna izlashday bir gap. Taqibchilar haqiqatan g'irt nodonga o'xshaydi. Dahlizdagi kimsa shivirlab o'zidan darak berdi. Ana, qaytib ketishyapti. Ha, unda siz ham sekin chiqib keta qoling. Shu salqinda qayoqqa boraman? A, qayoqqa borishingizni men qaydan bilay? Ayolning jahli qo'zidi. Nima, meni gapga qoldirib o'ldirmoqchimisiz? Qani, jo'nang. Shu kech dahlizingda tunab qolay, chamanoy. Ey, chuyizi suvga ayting. Ayol ovozini xiyol balandlatdi. Otaman lekin. Otma, chamanoy. Oraga bir soniya jimlik cho'kdi. Bir payt mehmon so'rab qoldi. Miltig'ing o'zi o'qlanganmi, chamanoy? Ayol javob qaytarmoqni lozim topmadi. Qo'lidagi yaroqni jonliroq tutish bilan cheklandi. Qani endi Qilichbek deganlari tezroq qorasini o'chirsa-yu, issiq o'ringa sho'ng'ay qolsa. Oqshom pechga yoqilganiga qaramay, xona ichi ancha sovuq edi. Ushbu audio kitobni to'la holda audiobook.uz internet magazinidan sotib olishingiz mumkin.